Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Ingliz tilini o'rganishda davom etamiz. Bugungi 16-chi darsimiz davomida avvalgi o'tgan mavzumiz present simple'ni yasalish qoidalari bo'lgan bo'lsa, bugungi darsimizda present simple zamonining ishlatilish qoidalari haqida o'rganib chiqamiz. Demak, darsni boshladik. Present simple zamoni o'zbek tiliga hozirgi oddiy zamon deb tarjima qilinadi va doimiy, odatiy va har kuni bajariladigan ish-harakatlarni ifodalash uchun ishlatiladi. Misol uchun, har kuni nimadir qilasiz, u doimiy bo'lishi kerak, har doim bajarasiz, mana shu ish-harakatlar hammasi present simple zamonida berilishi shart. Misol uchun, doimiy ish-harakatga misol keltiramiz. It snows in winter. Qishda qor yog'adi. Doimo qishda qor yoqqan. Hech qishda qor yog'masdan ham qolmaydi. Bu doimiy ish-harakat bo'lganligi sababli biz bu holatda present simple zamondan foydalanmoqdamiz. Keyingi gapga qaraymiz. The teacher works at the school. O'qituvchi maktabda ishlaydi. Bu ham odatiy ish-harakatlardan biri. Hasan goes to the school. Hasan maktabga boradi. Bu har kuni bajariladigan ish-harakatga misol. Keyin bir narsani yodingizdan chiqarmang. Present simple zamonda ifodalangan ish-harakatni o'tmish, hozir va kelajak bilan bog'liqlik jihati mavjud. Ya'ni, masal uchun, men har kuni o'qishga boraman desam, oldin ham borardim, hozir ham boraman va keyin ham boraman. Bu doimiy, odatiy va har kuni bajaradigan ish-harakatim. Demak, ikkinchi qoidaga e'tibor beramiz. Ilm-fandagi aniq faktlarning barchasi present simple zamonida ifodalanadi. Boisi, ilm-fandagi faktlar hech qachon o'zgarmaydi va bu doimiy ish-harakat bo'lib qoladi. Misol uchun, 2 ga 2 ni qo'shsak 4 bo'ladi. Hech qachon yo 5 bo'lmaydi yo 6 bo'lmaydi. Bu o'zgarmas. Ilm-fandagi fakt bo'lganligi sababli ham doim present simple zamonda beriladi. Misol uchun, ingliz tilida misol keltiradigan bo'lsak, 1 plus 1 equals 2. 1 ga 1 ni qo'shsak 2 bo'ladi. Matematikaga doir fakt. Subject as a first part of speech. Ega gapning bosh bo'lagidir. Grammatikaga doir fakt va boshqa fanlarga doir faktlarning barchasi present simple zamonda berilishi kerak. 3-chi holati esa jamoat jadvallari, transport vositalarining kelib ketish vaqtlari aynan shu zamonda beriladi. Masalan uchun olaylik avtobus, tramvay, metroni kelish, ketish vaqti o'zgarmas. Har kuni bir xil vaqtda kelib, bir xil vaqtda ketishga mo'ljallangan bo'ladi. Shu sababli ham bu ham doimiy ish-harakatlarga misol bo'lib, jamoat jadvallaridagi vaqtni ko'rsatish, avtobuslar kelib ketishini aytishda ham present simple zamonni ishlatiladi. Masalan, the bus comes at 6:10 and leaves at 6:20. Avtobus 6:10 da keladi, 6:20 da jo'naydi. Keyingi misolga qaraymiz. The plane takes off at 5 p.m. Samolyot kechki soat 5 da uchadi. 4-chi qoidasi esa gazeta, televizor, internet nashrlaridagi maqola sarlavhalari doim present simple zamonda ifodalanadi. Garchi voqea o'tgan zamonda bajarilib o'tib ketilgan bo'lsa-da, yangilikni ifodalasa-da farqi yo'q, bu present simple zamonda berilishi kerak. Sarlavha faqat va faqat sarlavha. Misol uchun, according to the today's information, the number of being ill with coronavirus is 1115 people. Bugungi ma'lumotlarga ko'ra, tojda virus bilan kasallanganlar soni 1115 nafarga yetdi. Ushbu holatda maqoladagi sarlavhalar berib borilishi mumkin. Demak, present simple zamonda vaqt iboralari ham mavjud. Ya'ni, o'zbek tilida ham ushbu holatda gap tussam, ma'lum bir payt holi yoki ravish so'zini qo'shib gap tuzishi mumkin. Masalan, men har kuni soat 5 da uyg'onaman. Bu yerda har kuni vaqt iborasi bo'lib kelishi mumkin. Ingliz tilida ham xuddi shunday vaqt iboralari mavjud. Buni biz 2 ga bo'lamiz. Paytni bildiruvchi vaqt iboralari va ish-harakatning belgisini bildiruvchi vaqt iboralari. Ish-harakatning belgisini bildiruvchi vaqt iboralari, ya'ni ravish hollari doim egadan keyin kesimdan oldin yoki yordamchi fe'l do das bo'lsa, do daslardan keyin joylashadi. Misol uchun ularga misol qilib keltiradigan bo'lsak, always doim, usually odatda, often tez-tez, never hech qachon ravish so'zlarini misol keltirishimiz mumkin. Bularni aytganimdek, gapdagi o'rni doim egadan keyin kesimdan oldin
yordamchi fe'llar bo'lsa yordamchi fe'llardan keyin. Misollarga qarang. I always read a book in my free time. Bo'sh vaqtimda doim kitob o'qiyman. Usually odatda degan so'zga gap tutamiz. I don't usually wake up at 7. Odatda soat 7da uyg'onaman. Odatda soat 7da uyg'onmayman. E'tibor bergan bo'lsangiz, don't usually tarzda kelmoqda. Ya'ni yordamchi fe'ldan keyin joylashyapti. Bu tarafta wake up asos fe'ldan oldinda joylashmoqda. Gapdagi tartibini aslo unutmang. Keyingisi often. So'roq gapda ishlatamiz. Do you often go to the library? Tez-tez kutubxonaga borasanmi? Bu yerda qoidaga muvofiq egadan keyin asos fe'l go'dan oldin joylashmoqda. Never hech qachon ravish so'zi. Bu ravish so'z inkor gapda ishlatmaysiz, negaki hech qachon deganining o'zida gapda inkor ma'no yuklanadi. Misol uchun men hech qachon choy ichmayman deb aytishimiz mumkin o'zbek tilida inkor qo'shimchasini qo'shib, lekin ingliz tilida bu tarzda gap tuzish xato hisoblanadi. Misol uchun I never drink tea. Hech qachon choy ichmayman. Ushbu holatda I don't never drink tea deb berish xato hisoblanadi. Chunki ingliz tilida bitta qoida bor. Hech qachon gapda ikkita inkor birga kelmaydi. Ikkita s olgan shakl birga kelmaydi va ikkita fe'l bir aslo birga kelmaydi. Ya'ni ikkita fe'l bir deganimga to be ni qo'shsangiz ham bo'ladi. To be ni MSR shakllari fe'lning birinchi shakli, to be fe'lning birinchi shakli hisoblanadi. Shu sababli u to be ni MSR shakli fe'lni birinchi shakli ekan, yana kamiga fe'lni keyingi birinchi shakliga birga qo'shib holatda I am do, you I go degan shaklda gaplar tuzish xato hisoblanadi. Negaki ikkita fe'l bir hech qachon birga kelmaydi, ikkita inkor birga kelmaydi, ikkita s olgan fe'l birga joylashmaydi. Keyingi ravish so'zlar bu payt ravishlari bo'lib, asosan payt ravishlari payt ravishlardan oldingi, ya'ni payt ravishlaridan oldingi quyidagi ikki ravish so'z ham mavjud bo'lib, ya'ni ravish so'zlarining soni 2 dan oshib ketsa, 2 dan oshib ketib bir ma'noni bildirgan taqdirda ularning gapdagi o'rni doim gap oxirida keladi. Ya'ni all the time, hamma vaqt yoki esse rule odatda, esse rule usually'ga teng. Gap tuzamiz all the time bilan esse rule yordamida. Bu ikki ravish so'z doim gapni oxirida joylashadi. Misollarga e'tibor bering. One shouldn't be sad all the time. Hamma vaqt inson xafa bo'lmasligi kerak. E'tibor bergan bo'lsangiz, all the time gapi gap so'ngida joylashdi. As a rule odatda bu ham gap oxirida joylashadi. I drink water as a rule. Odatda suv ichmayman. Bundan tashqari from time to time vaqti-vaqti bilan degan vaqt iborasi ham mavjud. Bu ham oxirida joylashadi. I sing a song from time to time. Vaqti-vaqti bilan qo'shiq kuylayman. Gap boshida yoki gap oxirida keladigan ravish so'zlar bu vaqtni ifodalovchi, ya'ni paytni ifodalovchi ravish so'zlar hisoblanadi. Ularga misol qilib every day, every week, every month kabi so'zlarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Buni gapni boshida ham, oxirida ham qo'llay olamiz. Misol uchun I bread every day. Har kuni non sotib olaman. Yoki every day I buy bread deb berish ham mumkin. Ya'ni ma'no baribir ham o'zgarmaydi. Keyingi every week har haftaga misol every week I go to the library. Har hafta kutubxonaga boraman. Every month uchun I buy a new book every month. Har oy yangi kitob sotib olaman. Bundan tashqari every so'zi har qanday so'z bilan kelishi mumkin. Every ni tarjimasi har degani, har degan ma'noda xohlaymizgan vaqt iborasi bilan birga keladi. Masalan, every year, har yili, every summer, har yozda. Yoki bundan tashqari, on Sundays, yakshanba kunlari, most days, ayrim kunlari kabi vaqt iboralari ham mavjud. Bu vaqt iboralari ham doim gapni oxirida joylashadi. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Uyga vazifa sifatida vaqt iboralaridan foydalanib gap tuzish va yuqorida o'tilgan har bir to'rtta qoidaga gap tuzish beriladi. Shunday qilib, endi keyingi darsimiz muloqot darslariga o'tamiz. Avvalgi darsimizda biz men yoqtiraman deb aytishni o'rgangan edik. Bu darsimiz davomida men yoqtirmayman deb aytishni o'rganamiz. Ya'ni o'sha men yoqtiraman degan gap formulasi ham present simple zamoniga taalluqli edi.
ushbu gap formulasini endi inkor qilmoqchi bo'lsak, xuddi present simple zamonidagi kabi inkor shaklini yasaymiz. Ya'ni men yoqtirmayman degan vaqt iboralar, vaqt deb men yoqtirmayman degan iboralar quyidagilar: I don't like, I don't love, I don't really like, I don't quite enjoy, I'm not keen on, I'm not captivated by, I'm not quite fond of, I'm not a big fan of, I find it annoying to, I find it tiring to, I'm not fascinated by, I'm not tempted by, I'm not attracted to, I'm not passionate about. Bu iboralar bilan gap tutayotgan bo'lsak, avvalgi darsda o'tganimizdek, bulardan keyin fe'lning ayinj olgan shakli yoki ot kelishi mumkin. Misol uchun qarang, men kitob o'qishni yoqtirmayman demoqchi bo'lsam, I'm not keen on reading deb beraman. Yoki men uni yoqtirmayman deb olmashtirib berayotgan bo'lsam, to'ldiruvchi olmash shaklini ishlataman. Negaki, fe'llardan keyin doim olmashing to'ldiruvchi olmash shakli kelishi kerak edi. I don't like him. Men uni yoqtirmayman. Yoki men endi otni ishlatadigan bo'lsam, I don't like an apple tarzda berishim mumkin. Bugungi speaking darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Iboralarni yodlang va ular ishtirokida og'zaki gaplar tuzing. Ana o'shanda natijaga erishishingiz mumkin. Endi talaffuz darslariga qaytadigan bo'lsak, bugungi darsimiz davomida I tovushi haqida o'rganamiz. Uning transkripsion belgisi quyidagicha: I tovushini quyidagi harflar birikmasi bilan birga kelsa, I tarzda o'qiladi. Misol uchun, I harfini o'zini I tarzda o'qish mumkin. Masalan, like, time, white yoki IE tarzda die, tie, pie, lie. Buni DE, TE, PE, LE deb o'qish xato. Y harfini o'zida I tovushini o'qilishi. Masalan, dry, try, cry, why, July. IGH tarzda night, light, bright, right. Buni regis, bregis, legis, negis deb o'qish xato hisoblanadi. U va y harflari birga kelganda ham I o'qiladi. Masalan, buy, guy tarzida. Bu tovushni yaxshiroq o'rganish uchun audiolarni keling, yaxshisi birgalikda tinglaymiz. Haqiqiy ingliz talaffuzini eshitish orqali o'rganamiz. Endi tarjimani oshirishga mo'ljallangan darslarimizga qaytamiz. Bugungi 11-chi darsimiz davomida o'rganadigan so'zlarimiz quyidagilar: cut kesmoq, cut kesdi; be thirsty chanqamoq; much ko'p yoki juda; poor kambag'al; person inson; in front of oldida; behind orqasida; a little oz; rich boy; scissors qaychi; a glass qadah; that ana u. Berilgan matnni o'zbek tiliga tarjima qiling. This is a knife and that is a spoon. Bring that knife and cut the bread. I rode a horse and went to the forest. Mother, where's the glass? My son, there. Where's the hen? Here in the yard. I was thirsty much and drank a glass of water. This person is rich. That person is poor. I cut the bread with the knife. Bring a glass of water. Drink a cup of coffee. This is a little. That is much. This is rich and that is poor. The pupil is reading a book in front of the teacher. I read my lesson in front of my teacher. Where's the horse? Here, behind the yard.
got the bread. Where's the pen? Give a pencil. The foal is running behind the yard. My son, bring the pencil case. The calf is drinking water. Berilgan inglizcha matnni berilgan o'zbekcha matnni ingliz tiliga tarjima qilib quyidagi telegram manziliga yuborsangiz, o'zim tekshirib beraman. E'tiboringiz uchun rahmat.